Sendan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, itdan ham, bitdan ham qarz bo'lib ketdim, onangni emgur. O'zi pensiyam arang ro'ltinga yetsa. Ana endi ikkita tekinxo'r bitta xonaga qamalib olib, ertamatandan kechgacha sevishib o'tiraversa. Satim qo'y! Ha, satim qo'y! Halida. Bunchalik xo'rlavermashkin, jon o'lim, hech bo'lmasa xizmatimni qilmaganga yarasha kirlarimni yuvib berishgin. Bo'ldi, ada. Bugundan boshlab keliningiz ovqatingizni ham qiladi, kiringizni ham yuvadi. O'zi erkalanib ketib qoldi keliningiz, indamasan. Nima, o'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi? Ha? O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi? Yopiray, ulim kundan kunga erkaklashyaptimi? Men o'zim ustimda ishlashim kerak-da, xotin. Aha, jonim, siz eplisiz. Men oldimga qo'ygan maqsadimga erishaman. Sizga ishonaman, hayotim. Onangni emagil, mana shu dog'ni yetkazishim kerak-da. Yaxshiroq ish qiling. Voy, onangni emagil. Jonim, tok xavflimi? E, ha? Ursa o'ldiradi, ya? O'ldiradi. Adajon, Labbi, ona qizim. Bitta shu kabelni ushlab bera olasizmi? Bitta ishni eplab qilolmaysan, o'lim. Bu yurak seni izlar hamon, telbalar yaron. Ha, o'rdaklo. Ha, satim qo'y. Qimmat ovqat qalay ketyapti? Otang bag'da sovuqligi oshib ertamatdan uyg'onguncha o'zimdan bir bag'ir ot ko'pik kelib ketyapti roltay cho'rganimdan. Senlar bag'da er xotin patir nonni ustiga kalbasalar terib, bir-biringga pichoqda kesib, a? Uf, adajon, qimmat emas. Bellissimo Pizza ilovasida yangi foydalanuvchilarga 70 ming so'mdan boshlab birinchi buyurtma uchun 30 ming so'm chegirma. Undan tashqari 35 daqiqa ichida bepul yetkazib beriladi. Yo'q, e? 35 daqiqada sen tuxum ham qovurolmaysan. Mana qo'y. Ye, men ham Bellissimo yeymi, zo'r ekan u. Buni senga, buni senga. Ma. Otangni qadriga yet. Otani qadriga yet. Oh, Bellissimo zo'r da, onangni emgir.